tadbirkorlik faoliyatini olib borish uchun tayyor joy sotiladi. Shundagina kredit chorahadan kelaverishda 17-chi maktabga yetmay turib, o'ng tomonimizda joylashgan 8 qavatli yangi g'ishtidomizni 1-chi qavatda joylashgan. 1-chi qavatimiz 85 metr kvadrat, undan tashqari 100 metr kvadrat tayyor qilib qo'yilgan yer terasiga ega. Qani, ketdik. Pasta bemalol tugulgan kun, maraka yoki shunga o'xshash marosimlar o'tkazish uchun 50 kishilik banket zallari tayyor hamma jihozlar bilan birgalikda sotiladi. Bosh og'riq qilib o'tirish kerak emas. Undan tashqari bu tomonda yana qo'shimcha kiradigan joylar ham mavjud. Qani operator, ko'rsatamiz. Pasta egalar nomerlarini to'ldirib o'tamiz. Dadasash Gulbari Hunarash Dayısında diğe davlatma korkada gençlik cerotom var. İmbice uzatkada yemin ediyorum. Onda isna korfar mı onunla korfar?